bismillahi rohmanir rohiym o'tgan zamon fe'li buni arab tilida filun madin deyiladi o'tgan zamon fe'li bo'ladi ho'p kataba u yozdi kim yozdi bir erkak kishi yozdi mana muzakkarun nechta odam yozdi mufradun bitta odam yozdi qaysi odam uchinchi shaxs yozdi u yozdi mana shu jadvalni yaxshilab o'zlashtirib olamiz chunki mana shu jadvalni o'zlashtirib olib mana shu fe'llarni yodlab olsak qolgan fe'llar kelib qolsa juda oson bo'ladi bizga masalan fataha ochdi bo'ladi darrov bilasiz u yozdi erkak kishi fataha ochdi bo'lsa u ochdi bitta odam ochdi erkak kishi ochdi uchinchi shaxs ochdi tushunarlii hop katabat mana kataba u yozdi bir erkak kishi katabat u yozdi bir ayol kishi mana oxiriga t qo'shilsa ayol kishiga aylanadi masalan fataha u yozdi bir erkak kishi bitta bola fata yo fataha u ochdi bo'ladi uzr bir bola fatahat u ochdi bir qiz bola bo'ladi tushunarlia hop ana endi u yozdi bitta odam bo'ladi ikkita odam yozdi ikkita bola yozdi desak kataba qilib cho'zamiz u ikkisi yozdi bo'ladi mana musanna ikkilik ana yani endi ular yozdilar ko'pchilik yozdilar desak kata bu bo'ladi ko'plik degani jamun degani buni avvalgi darsda o'tgan edik to'g'rimi masalan fatahu ochdilar daholu kirdilar mana shuni yodlab olamiz qolgan fe'llarni shunga moslab turib aytaveramiz katta ular yozdilar hop keyingisi mana u yozdi katabat bitta qiz bola yozdi <laughs> ikkita qiz bola yozdi <laughs> desa katabata bo'ladi fatahata qilsak ikkita qiz bola ochdi yo bo'lmasam daholata ikkita qiz bola kirdi ho'p ko'p qizlar yozdilar <laughs> desak katabinna bo'ladi faqat bular <laughs> oltitasi uchinchi shaxsga ular <laughs> yozdilar u yozdi u ikkisi u erkaklar u ayollar tushunarlia ho'p ana endi bu muxotob ikkinchi shaxsga nisbatan katabita sen yozding bir bola katabti qilsak ya'ni tini isi bilan aytsak sen yozding bir qiz bola bo'ladi katabi tuma sen ikkingiz yoz yozdingiz o'g'il bola bo'ladi katabitum sizlar yozdinglar ko'p bolalar bo'ladi katabiti sen yozding bir ayol kishi katabi siz ikkingiz yozdingiz ikkita qiz bola katabitunna sizlar yozdinglar ko'p qizlar mana bu ikkinchi shaxsga Xo'p, ana endi birinchi shaxsimiz qoldi katabitu men yozdim bu farqi yo'q o'g'il bolam, qiz bolam bolami deya beradi. tushunarli masalan fatahtu men ochdim daholtu men kirdim hafiztu men yodladim mana shuni yodlab olsak qolgan fe'llarni ham shunga moslashtirib aytaveramiz katabtu men yozdim katabi na qilsak biz yozdik farqi yo'q mana qizlar bolalar o'tiribdi hammaligisi dan qaysi biri bu ham atadimi bu yetadimi yoki bu yetadimi bu yetadimi biz yozdik desa katabna deyaveradi demak birinchi shaxsda muzakkar ham muannas ham bir xil ekan bugungi darsimiz shundan iborat